Ma'lum ki 2018-yilda davlatimiz rahbarining davlat huquqiy siyosatini amalga oshirishda adliya organlari va muassasalari faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Mazkur farmon adliya organlari faoliyati tarixida tub burilish yasadi. Xususan farmonga ko'ra Adliya vazirligining tuman, shahar ma'muriy hududiy birliklarida adliya bo'limlari tashkil etildi. Muxbirimiz Toshkent viloyatining Toshkent tumani adliya bo'limi faoliyatini o'rgandi. Joriy yilning 6 oy davomida jami 320 ta murojaatlar jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan. 293 ta aniqlangan qonun buzilishlar yuzasidan taqdimnomalar kiritildi. Bundan tashqari 35 ta da'vo arizalari tayyorlab tegishli idora sud idoralariga kiritildi. Bundan tashqari bugungi kunda tuman adliya bo'limidan tomonidan 12 mansabdor shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida bayonnomalar rasmiylashtirilib, barchasi tegishli idoraga yuborildi va to'liq qanoatlandi. Mazkur tumanda istiqomat qiluvchi Botir Mahkamov 62 yoshda. Uning nafaqaga chiqqaniga 2 yil bo'ldi. 33 yillik ish stajiga ega. Ammo Toshkent viloyati pensiya jamg'armasi negadir unga 9 yil staj belgilab, eng kam nafaqa pulini to'lamoqda. 2 yil bo'ldi. Pensiyaga topshirgan hujjatlarimni, hamma aytgan, so'ragan hujjatlar topshirdim. Bu hujjatlarda menga aytishyaptiki, bular hozir eng kam ish haqi bilan 300 ming bilan pensiyaga chiqishdi. 33 yillik stajim bor. Shundan 9 yilligini inobatga olyapti. Armiyani 2 yil armiyani qo'shganda qolganini deyapti, arxiv beryapti. Ish haqi daftariz yo'qligi sababli deyapti. Bular endi ish haqi daftari yo'qligi sababli menga stajimni ham qo'shmayapti-da. Institutni bitirganimda Farg'ona shahar Yozyovon rayonida cho'l zonada chorvachilik savxoziga assimilyator bo'lib ishga kirganman. Keyin shu ish jarayonida borzotelik bo'ldim. Omborchi bo'ldim. Oxirgi nimada fermerlar uyushmasida rais bo'lib ishladim. Toshkent tuman adliya bo'limiga murojaat qildim. Shu meni pensiyamni qo'shib berish masalasini qo'ydik. Endi hozir bular ko'rib chiqishyapti, shug'ullanishyapti. Endi hali sud bo'lsa, sudda ma'lum bo'ladi endi. Murojaatni ko'rib chiqqach, adliya bo'limi muammoni hal etish maqsadida Davlat xizmatlari markazi orqali mutasaddi tashkilotlarga so'rovnoma yo'lladi. Fuqarolarni mehnat daftarchasi fuqaroni ish staji inobatiga asos bo'ladi. Shu sababli bizlar mehnat daftarchasini asl nusxasini olib, davlat arxivlariga yuboriladi. Ma'lumotlarni olgandan keyin to'liq hujjatlar nusxasini olib, da'vo arizasi kiritish uchun sudga taqdim qilinadi. Toshkent viloyatida shunday holat bo'lganki, fuqaro mehnat staji uchun olish yuzasidan mehnat daftarchasining o'rtasida boshqa fuqaroga tegishli bo'lgan varaqni o'chirib, ko'chirib qo'ygan. Natijada ko'rib chiqsa, u haqiqatan unga tegishli emasligi ma'lum bo'ldi. Shu sababli shu mehnat daftarchasi asl nusxasini o'zimiz ko'zdan o'tkazib, keyin nusxasini olamiz. Bundan tashqari Toshkent tumani adliya bo'limi Dildora Safarovaning ham murojaatini hal etishga ko'maklashdi. Gap shundaki, Dildoraning 6 yoshli farzandi uy sharoitida tug'ilgani sabab unga tug'ilganlik haqidagi guvohnoma berilmagan. Uning murojaati fuqarolik ishlari bo'yicha Zangiota tumanlararo sudida ko'rib chiqildi. Sud tomonidan shu manfaatdor shaxs fuqaroni ish holatlari o'rganib chiqildi. Haqiqatan ham shu onadan tug'ilganmi yoki boshqa onadan tug'ilganmi? Shu holatni tekshirish uchun odam DNKsi ekspertizasi tayinlandi. Ekspertiza xulosasi kelib chiqqandan keyin aniqlanishicha 2016-yilda tug'ilgan bola haqiqatan ham shu onadan tug'ilganligi isbotlangandan keyin uni da'vo arizasi qanoatlantirildi. Bir so'z bilan aytganda, Toshkent tumani adliya bo'limi bu kabi murojaatlarning vaqtida hal etilishiga ko'maklashmoqda. Gulnora Qoraboyeva, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.